Yillar bizni qayerga eltmasin, qay tomon olib bormasin, bizni hamisha o'ziga bog'lab, chorlab turadigan makonimiz bor. Balki bu sog'inchlardandir, balki xotiralar, bosib o'tgan yo'llarimiz, yo bo'lmasa o'tgan hayotimizdandir. Muhimi shu yerda, shu tuproq, vatan bag'rida, o'z uyimizdamiz. Bugun ham sog'inchlar bilan xotiralarga qaytgan ustoz ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist Qo'chqor Norqobil bilan birga uyga qaytdi. Burma 1985 yil yoz paytida men shu yerdan o'qishga ketganman. O'qishga kirishga qat'iy ishonch bilan ketganman. Endi ochiq aytish kerak, o'qishga kirmaslikni iloji ham yo'q edi. Sababi bu yerda bizni bolaliklarimiz, bolaligimiz juda qattiq mehnat ichida o'tgan. Mollarga, qo'ylarga o't tashish bilan, qo'y boqish bilan, somon yig'ish bilan va hokazo va hokazo dunyoning barcha yumushlari borki, oilani katta farzand ekanligim uchun, bitta oilada 7 farzand ekanligimiz uchun hamma narsa bizlarga ayniqsa menga boshimga tushgan. Uyimizni oldigacha paxta dalasi kirib kelgan edi. O'sha joydan o't olib kelar edik. Tinim yo'q edi. Ertalab bir marta, abid tushlik paytida bir marta, kechqurun yana bir marta. 3 xorjin o'tni olib kelganimizda mollar uyda bir 5-6 ta qora mol bo'lar edi, qo'y bo'lar edi. O'shani yib tugatardi. Keyin shu jondan to'yib ketardi odamni. Endi bari mehnat yaxshi narsa deymiz, lekin yozda kitoblarda o'qiymiz ba'zida. Ba'zida o'sha paytlar ham televizor bor edi. Televizorda ko'ramiz, bolalar lagerlarda, artiklarda dam olar edi. Bu shu artik nima ekanligini bilmas edim men. Artik nima ekan deb qo'yar edim. Lekin Xudoga ming qatlar shukr deyman. Har qanday mehnatni, har qanday ishni zamirida, ishni orqasida bir farog'atli hayot yotishi mumkin ekanligini mana yoshim shu yerga kirib bildi. Va o'sha she'rlar yozganimda ham, masalan, bolalik haqida hikoyalar yozganimda ham, bugun yozganimda ham, mana shu o'zim bu dalalarda o't olib kelib yurganimda eslasam, haligacha mana shu barmoqlarimga og'riq tushganday bo'ladi. Chunki o'roq kez o'ng qo'l bilan o'tirib, chap barmoqlarimni o'roq yib tugatgan. O'roq yedi barmoqlarimni degan she'rlar ham yozganmanda. Jurnalistika fakultetiga bordim. Jurnalistika fakultetiga borsam hujjatlarim biroz noto'g'ri chiqdi. Bir harbiyda ishlaydigan chol bor edi. O'sha hujjatlarni solishtirib ko'rib olar edi, o'sha chol qaytardi. Orada 3 kun ko'chada Toshkentda sarson bo'lib yurdim. Ertadan imtihon boshlanishi kerak, qayerga borishimni bilmayman. Paxtakor metrosiga borsam, 35-chi avtobusga yozib qo'yibdi literaturni institut deb. Men dedim, literaturni deb yozibdi-ku bunga dedim. Demak, literaturni degan bo'lsa, bu adabiyotga taalluqli bo'lsa kerak deb, o'sha avtobus oxirgi stanovkasiga bordim. 3 kun qolgan, bir papka, katta jildda 20-30 ta maqolalar, ochirtlar yozganman-da endi o'quvchiligimda. Rayon gazetasida o'shalarni ham yig'ib olganman-da, hali literaturani institut o'rischa ekanligini bildim. Ularga ko'rsatdim, sen nima qilib yuribsan bu yerda? Sen jurnalistika fakultetiga borsang bo'ladi-ku dedi. Men ayta olmadim. Jurnalistika fakultetidan qaytarib yubordi, hujjatim noto'g'ri deya olmadim. Ey xudo dedim, bular ham hujjatimni noto'g'riligini bilib. Hujjatim qanaqasiga noto'g'ri? Chaqiruv qog'ozida orqa bilib Qo'chqor deb yozgan. U paytlar chaqiruv qog'ozi berilardi talaba o'quvchilarga maktab bitirayotganda. Keyin nimada pasportda Norqobil Qo'chqor deb yozgan. Haligi o'lgur chol o'shani bilib qoldida. Keyin Norqobil Qo'chqor deb qo'shish uchun Norni qo'shib qo'ydim keyin o'sha haligi jurnalistga. Uni esida qolgan ekan. Harbiy chol emasmi u?
O batta tutaqib ketib, umuman shu universitet territoriyasida ko'rmayinsin deb chiqarib yubordi-da. Xullas, 3 kun qolganda literaturni institutga topshirib, o'sha yerda men nima bo'ldim? Talaba bo'ldim. Ishonasizmi? Qiziq ekanmi-da, bolalikda qiziq bir nimasi bor. Imtihonga borayotib Pushkinni haykalini oldidan chiqib qolganman. Pushkinni haykalini oldida turib gapirganman, Pushkindan bir xuddi o'sha kuni Pushkinni she'rlaridan, Pushkinni ijodidan tushdi. Ular Toshkentda o'qish boshlandi, mana shu qishloqda hozir ham mana biz hozir o'qigan maktabimiz bo'ladi, ko'chalar. Men o'ylaymanki, mana shu yillar meni xotiramda bolalik hozir shu Toshkentga chiqib ketayotganim ko'z oldimda kelib turadi. Xudo rahmatli kattadan katta qilgan meni, kattadan devorga suyanib, orqamdan kuzatib qolgan. Bir tom mashina degan mashina bo'lardi, usti yopiq. Biz o'sha mashinada ketganmiz-da. O'sha mashinada biz men o'qishga ketganman. Tek bobush degan bir mashina bo'lardi, usti yopiq o'sha paytlarda kolxozlarda. O'sha yerga ketib, borib, ko'rib shu edam haligacha ko'z o'ngimda qoladi. O'sha edam kattadan menga juda ko'p narsalarni o'rgatgan. Juda ko'p prozalogik birikmalar, maqollar, hattoki qarg'ishlar Surxondaryocha, hattoki Surxondaryocha olqishlar shu kattadanmi gaplaridan tushgan menga. Yozayotganimda ham shu kattadanmi o'zi gapirib turgandek bo'laveradi ba'zi bir narsalarni. Oilamiz katta oilada bizlar. 7 farzandni tarbiya qilgan bular. Otam, onam, Xudoga shukr, boy aytganingizdek, 5 o'g'il, 2 qizmiz oilada. Biz bolalikda katta bo'lgan hovli, katta bo'lgan uy. Umuman insonning taqdiri, insonning hayoti yil davomida qayerga sochilib ketgan bo'lsa rizqi, qayerlardadir odam kosmosda bo'ladimi u? Okeanda bo'ladimi, dengizda bo'ladimi, cho'lda bo'ladimi, sahroda bo'ladimi? Qayerlarda rizqini terib yegan bilan baribir kindik qoni tomgan qishloq, to'proq deydi, bekorga aytilmagan o'sha joy odamni bog'lab turadi. Insonning pasporti uni kimligini bildiradi-da. Lekin insonning yana bitta narsasi bor, tarjimai holi. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar, qayerda zabt etishingdan qat'iy nazar, qanaqa g'alabaga erishishingdan qat'iy nazar. Birinchi o'rinda falon yili falon joyda tug'ilgan degan gap bor. Butun insoniyatda xalq bo'lgan joy ekan. Odam qayergadir oyog'i yetib borishi mumkindir-da. Lekin oyog'ing qayerga yetib borgani bilan oyog'ingning eng oxirgi qaytadigan joying mana shu joy bo'ladi. Dunyoni ming aylanasan, dunyoni ming ko'rib, shu yerdan olib ketgan xulosang bilan dunyoni o'ylaysan. Mana shu bolalikda olgan xulosang bolalikda ko'rgan narsang dunyoni fikrlashga unday beradi. Men shu yerda yaxshi ko'rgandan vatan degan narsa kelib chiqadi-da. Ostonadan boshlanadi degani bekorga emas ekan. Bu vaqt o'tgan sayin odam haqiqatini ko'ra boshlaysan-da. Oila haqida yana gapiradi. Xuddi mana shu tushunchalarni bugun men ko'p o'ylayman. Mana bir joyga borib, bu narsa agar yozayapti, yozuvchi sifatida, adib sifatida, hamma dramaturgam deymiz, shunaqa deb aytishadi. Shular sifatida bugun qarab ko'radigan bo'lsam, hamma narsa katta zapasi bolalikda ekan. Adabiyot degan men nazarimda shu tug'ilgan joydan, odamlarning ichidan boshlanadi. Buni shu yerda mukammal bilmagan odam birovning hayotini yoza olmaydi-da. Birovning hayotini yozish kerak ham yo'q o'zi. Asli yozuvchi o'zingning hayotingni yoz, bo'ldi, o'zing bilgan narsani yoz. Yoshlik esimda ularni mana o'qitdik, tarbiyaladik.
Birincisinden başlayıp okuşa koyduk. Farahvan yaşadık, hiç kıynanmadık. Kıyıncılık olsa hem kıyıncılıkta yiyip, Timur sularını bir yakışınlığa yetkazıp da. Onun altı şurada oturanların hepsi, kendimiz, nevaramız, hepsi oğlum almadılar. O da kaç kuru. Özü bana ilk olmuş, halkı diddim dostken de yakışıktım ıskanmış. Benim otosu şirketken mesela, benim otorum şirketken, ikalan birbiri topuşup, bana şu hayatta gelip, şu bollarını ısırdık, terbiyeledik. Bana bugün şular mimasını bir yaptı, nelçesini bir yaptı. Şular da arkasından hazır paravan işi yapıyoruz. Taşkın'da babamın da kürlük de kablaştıramız. Hıdır kırgın diye telefonum. Bir ayla, bir ayla, üç ayla, dört ayla varamız. İlge, yurtka, hizmet kızanlığa, vatanlığa, hemen kulağa şükür, vatanlığa sadık vardan tüm yetişti. Kuşkar ve yaşlıga da hem yakışı okudu. Okuğundan kendinde harbi hizmetke vardı. Harbi hizmetim tağdık takazasımla Afganistan'a düşüp kaldı. Afganistan'a mende özü gerişe ağır günü boğandır. Bizge neken ağır günüm demegen. Yakışman hizmetim yakışı. Kıyınçılık yok, kemçilik yok. Hemen her şey yeterli. Deyip hatta yazardı. Hazırım 32 yıl boptu, saklaulu turptu, bittasiyem kâmimey. Şunu bir ayın indi, üst koluğa tapşırayım, ona çünkü çok sakladım. Kitap kıp çıkarama, ya okup yürüme, üzerini yazganına diye uyla batırardım. Ulan 2 yıllık Afganistan kumine 20 yıldan aşka düştü. Ha, kudaka şükür, sağ salamat kayıtıp geldi. Çok fark etmiyorum, şu 32 yıllık hatlarım. Yok değil. Bu saklan. Ha? Yok da umman aldı hayran kaldım doğrusu. Opa bir koygan eken opa deyimiz dedik ki anam da opa deyimim de baştıktan. Ertege bizni çarıkarga alıp çıkışadı. Juda yomon joy. Tayyorgarlık kurduk. Ötken ayda uşa joyda vızvatın yarımı kırılıp gitti. Düşman köp uyurdu. Korkayapman, alamım kele yaptı. Men ölsem atamga ağır boladı. Atamın siyancı menman. En katta oğul man uydan. Menden keyin yana 6 farzand var. Onlar maktabda okuşadı. Men atam bilen birge onlarını bakışım kerek edi. Atamını maktabdan boşatıştı. Atam adalatçı adam, direktörge yokmadı. Atam bilen birge işledim, hatta adamlarını paksa divarını birge tıkladık. Bağını yumuşattık, halal pul taptık. Atam hazır demekle yaptıyken. Men ölsem atam çöküp tamam oladı. Üyümüz, ailemiz ağır akvalda kaladı. Kudayıma men ölmeyin. Bu cengden hem aman kaytayın. Kudayım özüne sıra korku yapman. Ertege ceng. 1987 yıl 11. May Kabul. Bu altıdağın özü bir cek olsa bunu özü bir cek. Mine. Ya ki tonguç parzant için mi? Mihrim şun da yana o da. Yaxşı görəmən. Bu çorakən balalıklarını mən cüda yaxşı tasavvur qıla olamən. Səbəbə, uşa yazgənlərdə, adam bərbir yazayotkən pəytində yolğun yazmıysan ki, həmən ərsəni qanaqa kesə uşan dağlıq çöy qoğaz götüşürəsən. Uşan üçün mən aytaman ki, şuna qabır yaxşı bir ailə bu ailə. Şu dünyada bir yaxşı bir baxtlı ayol bosa, şu opam bosa gerək deyib oylayman. Çünki, xudaga şükür, həmə ballarıyam yaxşı. Mən alohida bir har bittalarini alohida bir muhabbat bilan yaxshi ko'raman. To'g'risi, hech qachon bular haqida bir yomon hatto o'ylash ham mumkin emas-da. Otamlarni, otam haqlarida to'g'risi o'ylasam, sal menga anaqa qiladigan narsa shu yoshlarini o'tib borayotganlardan faqat alga qilaman xolos. Ilohim baxtimizga umrlari uzoq bo'lsin. Shu bizni men bir kun yaqinda intervyu bergan paytimda radioga aytdim. Şu radyoga o'zi aslida vaqtim yo'q, borgim kelmaydi, lekin radyoga intervyuga chaqirsa men albatta boraman. Chunki otamni o'ylayman. Otam doim radio eshitadilar. Bir kuni ham shunda chiqdim, men intervyu anaqa ekan, to'g'ridan-to'g'ri efir bo'ldi. Intervyu berib chiqsam, otam telefon qilyaptilar. Hozir eshitdim. Shunaqa baxtli bo'ldim deydilar. Shunaqa xursand bo'ldim, shunaqa baxtli bo'ldim. Meni umrimni uzaytirdingiz, deb shunaqa deydilar-da. O'shaning uchun bu ailede o'sha adabiyot yaşayotganini ko'rasiz, sanat yaşayotganini ko'rasiz. Onam da opa deymiz, biz sizni shunga o'rgangan, lekin
akam armiyada bo'lgan vaqtida she'rlar yozganini bilamiz. Shu o'sha bloknotlari bulardan keyin bir oddiygina otamning stoli bo'lardi, dars stoli. O'sha dars stolida faqat akam. Undan keyin opam, undan keyin yana akam. Keyin oxirida menga tekkan o'sha stol, o'sha martaba edi biz uchun. Otamizning stoli martaba edi. Qaysidir ma'noda o'sha stolga o'tirdikmi, o'sha stolda nimadir yozishimiz kerak, nimadir o'qishimiz kerak. Bizning vaqtimizda hozirgi yoshlarga berilgan imkoniyat yo'q edi. Bizda faqat kitobdan, adabiyotdan, dostonlardan, rivoyatlardan kuch olganmiz. Ana shunday vaqtlarda opam aytib o'tdi, mana aytganimdek, shu armiyada bo'lgan vaqtlarda, o'sha afg'on bolaybatda bo'lgan vaqtlarda yig'lagan vaqtlarda haqiqatan o'qit emasdi uydi. Chunki bizda ona mehri, otaga bo'lgan munosabat, qadr-qimmati degan narsalar bo'lgan oilamizda hamisha o'zaro janjallar bo'lgan vaqtda biz chekkachib ketardik, boshqa bo'lardik. Lekin shu qishloq, shu maktab, shu joy bizga adabiyotda yoki umuman hayotni o'rgatgan, hayot darsini oiladan va maktabdan keyin jamiyatdan hammamiz o'qidik, izlandik. Ularning zamirida mehnat go'zallikka burkab olamni, kela qolgin endi navbahor. Lolalarga ura dalamni, yo'llaringga etma intizor. Kurtak yoysin yosh niholim. Oppoq gullab ko'zim quvnatsin, yashillikka chumib dunyo o'zin asl husnin ko'rsatsin. Boytichagu qoqilar chiqsin. Bahorjonim, kela qol tezroq, dunyo ajib shukuhga to'lsin. Tabiatni ayla charog'on, kelgan kuning bayramdir menga. Gullaringdan yasay gulchambar, uni kiygizib singdim boshiga, taqsin o'qi sen uchun ming bor. Og'aylar o'rtasida bizda shu mehr oqibat degan narsa birinchi ustun turadi, qolgan narsa u keyin narsa. Ana shu sababli bugun mana shu akamni ijodi kechasida mana yig'ilib shu sababchi kelib qoldik. Mana shu kunga xursandman men. Birinchi navbatda shu xursandchiligimiz doim davom etaversin. Avlodimizning mana shoirlari, yozuvchilari, yana bolalar ko'payib, mana bunday davom etib ketaversin. Shu narsani tilakdoshman. 7-8 sinfda o'qiganda paxta degan narsa bor edi. Paxtalarga borardi, mana maktabdan olib ketardi bolalarni. O'sha paxtalarda ham yaxshi paxtalar ko'p terardi. Endi ikkalamizda oramizda 3 yosh farq bor. Ondan keyin aytib o'tganda ukam afg'on balasi bo'ldi. Afg'onda ham shunchalik onalarda yaxshi xizmatlar ko'rib, xizmat qilib, medallar bilan qaytdi. Ondan keyin mana mustaqillik bo'lgandan keyin studentlik davri qiyinchilik bilan unda ham yangam ikkalasi kvartiralarda turib ijod qilishdi. Keyin yosh ijodkorlar uyi Xadrada men borib turardim o'sha yerlarda ularga nima qilib o'sha qiyinchiliklar ko'rib mana shu darajaga yetdi. Xudoga shukr, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist Usmon Nosir mukofot laureati oltin qalam sohibi shu darajagacha o'zini mehnati bilan erishdilar. Qiyinchilik davrlarni boshdan hozir Xudoga shukr farzandlari oliy ma'lumotli, biz xursandmiz bundan. Thank you.
Qo'chqor aka aslida insonni, ijodkorni aslida mana shu kengliklar ijodkor qilib yetishtirar ekan, chunki mana bu tuproq hidi, bahor nafasi, qo'y qo'zilarning ovozi, mana uyda yaqinlar bilan ko'rishib, siz katta bo'lgan va sizni katta qilgan adirliklarga ijodiy guruhimizni boshlab keldingiz. Demak, shu joy bilan ham qanaqadir bir xotiralaringiz bog'liq. Qo'liga qalam olgan har bir inson birinchi o'zi bilmagan holda o'zini o'zi kashf qila boshlaydi, o'zini o'zi yozadi. Meni nazarimda, men bolaligimda mana shu adirlarda maktab paytida, shu yerda qo'y boqib katta bo'lgan paytlarimiz bo'lgan. Sababi men ko'p narsalar yodimga keladi, yozayotganimda mana shu adirlar ko'z oldimda gavdalanadi-da. Mana shu ko'ribmiz qo'y qo'zilar, shularni ichida katta bo'lib, butun qishloq mana pastdagi qishloqdan, Mo'minkuldan tepaga mana shu obshir adirlariga qishloqni bolalari qo'y haydab chiqardik. Menikida 10 ta, siznikida 10 ta, bunikida 10 ta yoki 15 ta qilib mana shu adirlarga olib kelib qo'y boqardik. Ertalabdan kechgacha bitta belimizda zog'ora non tugilgan bo'ladi, qatiqmidir, nimamidir olib kelib shu joylarda bolalar keyin bizda o'yin ko'p bo'lar edi. Shu yerlarda qo'y boqib o'yin bo'lar edi. Masalan, chillak o'yinlari o'tardi shu yerda. Juda kuchli bir ajoyib o'yinidagi chillak o'yinini bilasiz, hamma joyda har xil, lekin bizda o'ziga xos zuvullatari bor edi. Haligi nimaga tashlashi bor edi. Mo'ljal joyiga tashlaydigani bo'ladi uni. O'simliklarni ham bilar edik-da. Ba'zilarini tuyon to'ppa degan narsa bo'lar edi. Kavlab ildizini olib yeradik bolalikda. Juda bir qiziq narsalar edi. Yoki o'shani hali men bir joylarda o'qimaganman fanda shunaqa narsalar borligini. Keyin men bitta narsani ko'p o'ylayman, adabiy tilimizda bor. Yoki o'zimiz yozayotganda ham bilib-bilmay yozib aytamiz. Bir joylarga ketib qolgan bolalarni yoki uzoqqa ketib qolgan bolalarni uloq qilib ketdi deydi. Eshitganmiz, qayerlarda uloq qilib yuribsan deydi. Mana shuni o'ylab ko'raman, day deb deganga o'xshab ketadi uloq qilib. Mana shu bizda hozir uloqni ko'rdingiz-ku? Hozir kelib shu narsa xayolimga keldi. Uloqqa mana echkilar, uloqlar yuradi-ku, adirma adir yurib. Mana shunda keldimikin deb uloq. Uloq qilib ketding. Qayerlargadir uloq qilib yuribsan, uloqqa o'xshab yuribsanmi degan nima xayolimga keldi-da, chunki biz bolalikda adirma adir o'zi bilmaysan, bitta adirdan o'tganingdan keyin yana boshqa adir boshlanar edi. Boya aytganingizdek tugamaydi. Menga Xudo rahmat qilsin, Abdulla Aripov aytdilar-da, sen bitta dedi cho'pon haqida, qo'y qo'zilar haqida bir drama yozsang-chi dedilar-da. Kulgim keldi-da. Abdulla kanda turdim-da, ayta olmadim. Keyin qarab turdi, oxiri bo'lmadi. Men qarang Abdulla aka dedim, cho'ponni nimasini yozasiz dedim, qo'y qo'zini ham drama qilib bo'ladimi dedim. Da qara uzoq termilib turdi-da. Sen aytgansan-ku, bolalikda o'sha adirlarda o'sgansan, dashlarda o'sganman degansan, qo'y qo'zilarni boqib katta bo'lganman degansan-ku dedi. Ha dedim. O'sha narsa halol-ku dedi. Bilgan narsang-ku o'sha dedi. Keyin men o'yladim, nimani yozish mumkin ekan deb keldim, ishonasizmi? O'sha kecha uxlay olmagan bo'lsam, oradan bir kunmi, 2 kun o'tib, mana shu taqdir sinovlari dramasini yozishga kirishganman. O'shani men 10 kun ham bo'lmadi, 2 haftaga 10 kun ham bo'lmadi-da qisqasi. 10 kun atrofidadir, 2 haftaga yetmadi lekin 10 kun atrofida yozib tugatdim. Mana shu cho'pon hayoti, shu sodda o'zim ko'rgan cho'ponni hayotini qilib, uni qo'y qo'zilarini gavdalantirib, butun jamiyat uni talamosh qilib, hammasi qo'y so'rab kelaveradi. Keyin tushunib yetdim-da men Abdulla akaning gapini. Hozir siz aytgan gapda ham to'g'ri ekanligini. Bolalikda odam o'sgan, o'zi bilgan narsasini yozish kerak. Yuragingga o'rnashib qolar ekan. Sahnani yozayotganda mana shu adirlar ko'z oldimda, o'zim suv ichgan buloqlar, o'zim panalagan mana bu o'riklar xayolimda kelaverdi. Qo'ylarni ovozi, o'tovlar, cho'ponlarni bir-biriga mardligi, ularni bir-biriga qo'y so'rab hazillashib kelganda bir-biri bilan gaplashishlari hammasi o'zi to'kildi qog'ozga. Qo'chqor aka, mana yomg'ir ham boshladi. Qarang, shahar shovqinidan charchagan mahallaringizda mana shu uloqlab ketishlari sog'inasiz. Zo'r gap topdiga uloqib. Uloqib. Haqiqatan ham shunaqa xayolga ko'p narsalar keladi-da. Iqbolning bir she'ri bor-ku, hech kim halol bermasa o'ylab yotsam, ko'zingni qo'shig'an bo'lgan o'ylab yotsam deydi. Shuni tasavvur qilaman-da.
yonimda bir-birda nom bo'lsa deyman, suzma bo'lsa, bizda qattiq deydi. Shakkada yoz bo'lsa, shu daraxtni toyasini tagida maza qilib o'shanga shalob qilib deydi, ichib dam olsamda osmonga qarasam, bitta men bo'lsam osmon bo'lsa, zamin bilan osmonning o'rtasida men bog'lovchi bo'lib o'tirsam deyman-da. Bu insonga juda shunaqa mana hozir qarang sokinlik. Mana shu yerda hech kim senga xalal bermaydi-da. O'tirib, dam olib bir kitob o'qisang yoki butun dunyoni astar avrasini chiqarib xayol sursa bo'ladigan joylarda ko'p o'ylayman. Qani edi deyman. Mana shu odamni ko'rdingizki, cho'pon azi yuribdi. Juda baxtli odamda. Juda baxtli odam. Butun dunyoni ko'tarib, buni kengligini qarang. G'urbatni bilmaydi. G'iybatni bilmaydi. Yomon gapni bilmaydi. O'zining qo'yini biladi, o'zining dalasi. Lekin ichida adolat. Bu meni cho'ponim, qahramonim shunaqada taqdir sinovlardi. Adolat, samimiyat, undan saboq olsak bo'ladi. Biz hozir shunday qarab turib, u kishini yolg'on gapirishimiz mumkin-da. Men o'zim hozir endi boshqacha odamga aylanganmiz, yozuvchi yoki bir narsa, sog'lig'ingiz yaxshimi deganimizda ham yolg'on bo'lishi mumkin. Odam nimadan so'rashi mumkin? So'rash kerak bo'lgani uchun so'rashimiz mumkin-da. Lekin odamlar uni uchun so'ramaydi, sog'lig'ing yaxshimi deb. Achinib xavotir bilan so'raydi. Bolam, sog'lig'ing yaxshimi? Mana shu cho'ponlar ham kayfiyating yaxshimi deydi. Yuring bizniki desangiz ergashib ketaveradi. Chunki u sizni to'g'ri aytayapti deydi-da. Yolg'on bilan ishonadi. Yuring biznikida bugun uyga boramiz. Yo sizni hozir biz siyomga qilganda keldik. Yo cho'pon bo'lib bitta qo'ydi so'ying desa, men aniq aytaman hozir qo'ydi olib so'yadi. U tanimasligi ham mumkin bizni. Qo'chqordor qabul yoki yulduz yoki televizorning bolalari ham deb o'tirmaydi. Hozir aytdi-ku, olib ishlagan payt so'yib olib evringlar bolalar. Shunaqa odamlar bor. Dunyoni shular ishlab turibdi deb o'ylayman-da. Olim bo'lmagandan ko'ra odam bo'ldi deydi. Razolatchi, fitnachi, qanaqadir bir dunyoga o't qo'yguvchi olim bo'lgandan ko'ra cho'pon bo'lib, odam bo'lib, bunday bir insoniyatni inson ekanligini eslatib turuvchi fazilatlarni saqlab qolish hozir noyob narsada. Haqiqatdan ham ijod bir ilohiy bir narsa bo'ladigan bo'lsa, bolalik senga ko'p narsalar sovg'a qiladi. Bolalik senga ko'p narsalar tuhfa qiladi degan xayolga bordi. Bolaligi bolalikdan ketib bo'lmaydi-da. Yozuvchi bolalikdan uzila olmaydi. Bolalikdan uzilgan kun u yozuvchi emas. Men zo'rman, dunyoni oldim, Nobelni oldim, men falonchiman degan yozuvchi ham bolalikdan uzilsa muallaq qoladi. Demak, ijodni asosiy narsasi men mana shu yoshimga kelib aytgan narsa, mana yomg'ir ham qarab qarang. Bir zo'r joy, bir pasda yomg'ir ham yog'ib qolaveradi. Shu ildiz uzilmasa bo'ldi-da. Mana shu yo'llar meni ildizim. Men hozir qayerga borib qo'ysangiz, mana shu birinchi yo'llardan xayollar kelaveradi. Ming yillik safardan qaytayotirman. Titrama qishloqning changli nigohi. Qara, ko'zlarimda tosh va sog'inch bor. Bolalik bezdirgan davutcha shohi. Bir chog'lar qiynalib qoshganim. Qulamish qo'riqchi devorlar. Shuning shoirman o'g'rimas. Hayit bobom ekkan anorlar. Yillar quchog'ida shodligim qoldi. Ariqlarda bugun yurak oqizoq. Qayta qol ko'ylagim olib ketgan qiz. Ming yillik yo'llarda tentiding uzoq. So'qmoq tanidingmi bu menman? Tikanli xotirda ko'ksim dog'. Bolalik osilib yig'laydi. Uzilib ketmaydi bo'yin bog'. Har bir qishlog'i o'zini qabristoni bo'ladi. Har bir qishlog'i tabiiyki o'zini anhori, arig'i bo'ladi va bevosita o'sha yerni, ya'ni o'sha qishloq bolasi cho'milib o'sha arig'larda katta bo'lgan bo'ladi. Mana hozir qishlog'ingiz shundoqqina o'zida arig'i bo'lgan. Har bir shu yerlarda cho'milib katta bo'lgan bo'lsa. Albatta, hali siz juda to'g'ri aytdingiz. Har bir qishloqning o'zini eng mashhur esda qoladigan joylaridan bittasi boya aytganimizdek maktab bo'lsa yo boshqa bo'lsa, bittasi mana shu bolalikda cho'milish bilan o'tgan daryosi bo'ladi. Bu qishlog'imizni tepasida o'tgan daryoni Xo'jayipog'ota daryosi deyiladi. Xo'jayipog'ota daryosi deymiz. Hozir endi to'g'ri suv kam ekan. Oldinlari to'lib oqar edi bolaligimizda yoki mana shu Xo'jayipog'ota deganda biz bolalikda otalarimizdan, onalarimizdan so'rardik-da, bu daryo qachon paydo bo'lgan, qanday bo'lgan deb so'raysan-ku baribir. Endi shunaqa bir rivoyat yuradi, Xo'jayi Xizr bova deydi. Butun qishloq shu rivoyatga ishonadi, men ham ishonaman va shunday bo'lgan deb o'ylaymiz. Odam ko'ngliga yaxshilik soladi-da baribir. Gap sonadir ehtimol, lekin men ishonib ko'nglimga bir yaxshilik olaman shu rivoyatlardan. Xo'jayi Xizr bova deydi, qo'lda tayog'i bilan shunaqa chizib kelganlar deydi.
تزیب کلی بو خرشاد دیگه شلاق مزمن نرگی تامانلر ده شو تامانلر که یوری ورپ بارگنده دیده اش جای ده تایاقنه خوب سخکیت کندیده دریان بار مشیرگه بار تکب کلاده ده از ازدن بو دریانی باشی دمگه بار تکلاده او خوچه پگاتا زیارت گاهیگه بار تکلاده تاقد اورتاسیدن نمچکاده سو چکاده اش سو آلتی گوگر سوه سالاتوریا کرده یابد تازه تو مانمیزد شو شهر ده سالاتوریا کرده یابد. اونش سوده. آدم‌ها چومال شد. بالادگی میزد. بیز ماشین‌لرگه منی باراردیکت. تلشکلرگه بارب کوی سوی بال سوی بشهر ده زیارت کلیب. بارب چومالیب کایتاردیک. بطور کشلاق. ای پلیکلرگه دیشلرگه سوون آبکلیم بیز. آلتینگور سوونه. جدی امبر شفا باخ سو و زیارت که چومالدی گنجه. آدم‌ها ده قدم ازول میده. نه فقط ولایت‌تن. باشکه ولایت‌لردم آدم کلید. شون اگه تیز آقایرده من شیلش شرشر دیدیم، بیز من کردیم ترپت، پس شیوه دادن کوپریکت آمدند، بیتون کشلاق بالار یغلار ات بر 15 تا بالا، کم پسکچه تیز سوزشته مسابقه اویناردیم، سودو آقامو بولیم سوزو باراردیم، تا آدم بگشه، کوپیچه برینچلیک تو آلاردم من این دو، ایت مختنسم میته، شما داشت سوزش لرده، یه دمی بیتند سیانم کاش بگم میذه بالا دیکت قزق بالا ریکن، حاضر ایستیم یورا گم آرکه ترتیب داده، سو یازدی کلاره کم کم بالا ریکن چیکی منشی تیزه دن کلارده، بالا دیکت تیزه است، منشی یودن کلارده، من ایستم دوبار منشی قرقاختن ترپ، منشی تیزه دن کلارده که سوگه قرقاختن ترپ باشیم از بدن تاش لردیک، باشی یارول میدم میدگن سوال تو ولاده، من اونو بله بالا دیکت گزیگرش ایارول کلاره ولاده و اورگانم کوچن کامز، منشی سوگه تشهیسیت قرقاختن تاش اورکنیم سو من بیورگه کلارده. کورنیب ترپت تاش تاگه دیگه شو خرگوخت استودن ترپ تشریدیک بنام ده تشریگان دیگه سوگا باره ادکند خودم داکلاردیک سود استودیا خودگی استیگه دیده بام دا چک بیتاردیک باش دیگه مسده شو اورگانگان حاضر اولیم خنک کلیب تشریگان دیگه من ایت آنک شو سو کوتاره رکند آدم با خودگی بدن تیکی پرده باشیم بس یارو مسده هم ده حتی که من شو یه نفر فکر بار بالا دنیا کین کورده دیده بالا نگاه خود جدای کت کورده جدای خیرات من هم سعی بیکارگیت کردم یا حاضر آنچه دم بگن دیگه مگنم که سعی بدن کلیت کردم دا خرادم کیچک یکش بگن داری هد؟ اون دو جوده کت کور نرد. من بیرون میزدم کلیب سو آقارده، آخزب کتار، سودرب کتارده هم بامزد. حاضر کردن کت دم من بیت میاند ماس، باشکلر دیم شوند خیلی کند. ماش داریا جوده کینگ و کت کور نرد. شلوک بایدلاری چوبلاری، بیت کشلاق واللاری سودان چک ماسد من شیوند. و اوزیگ خاز بر کت دبرد کانال داریایم دی بولایسید دم بله. حاضر بار وقت دوت کنن کی می اوزم کت دردم کشکی نوک بگن دید. نما توپ کن بوسه ای بذم من اش سنپ خونده توپ کن بس من برمن تو کد 75 شنچی یل ده من شو هیچ تا بیاد برنش کورپس تیده شو جایی که کیگان بوسه من اش سنپ تو خوب سنپ تا بترگان بذم هیچ تا من شو پارته من اش اوترگان جی من جایی تو ویدا تروب دیر از شو خم بسون حتی پولیا من اشون دی ساخنگان اون پایت لر قزقه کنده حاضر یستم که دیابد من نما جودا کت تو تیلاره سنپ خونه یکروب بیاد بیا که یکروب گل آب اونا رو دیک بالدار جودا کت تا من بیاید بابور بلند نواهی نه راست به تراره ده آرکتامان ده مثلا عبدالله قاهر عبدالله قادری آی بیک جودا کت تا یادوش لند رسم لر تراره ده برگه بیت میشه نس میشه بن اشیا لرده اشیا کت تا یادوش لندی گپیه تا رسم اند تا یک گپ لری یادل گنیده اشیا گپ لری یادل بگنیدم اشیا یادل بگن گپ لرم حاضر
ko'p joylarda ishlataman. Masalan, qachon qarasang Bobur haqida gap ketsa, Bobur dilbar shaxs. Ha? Uyg'onish davrining tipik hukmdori deb boshlanadi. Ana shunda men shu yerda 4-sinfimda yodlaganman. Hozir aytib bera olaman shu. Yoki Boburni Alisher Navoiy haqida shu yerda turadi rasm, qarab turardim hamisha. Boburni Alisher Navoiy haqida aytgan gapi bor edi. Alisherbek Nazirov shu yerda turki tililar sher bitib turib, hech kim ancha ko'p o'qib bitgan emas. Men shu yerda yodlab olganman. Qodiriyda gapi bor edi. Men Ozoq Sharqdanman deb boshlanar edi. Qodiriyda rasm yoki Abdulla Qahhorni adabiyot atomidan kuchli, ammo uning kuchini o'tin yorishga sarflash kerak emas degan. Kimlar masalan Maxshir Shahzodaning gapi bor edi. Hammasini gapini men o'sha paytda yodlab olib, mana hozir ham kerak paytida ishlataman. Adabiyot atomidan kuchli butun bu katta bu ibora men shu 4-sinfda bilib-bilmay bizni sinfda mana shu sinfimizga adabiyot kirib kelgan edi. Men shuni ko'p o'ylab qolaman. Haqiqatan ham shu adabiyot sinfida o'qiganim, bu ta'sir olganim uchun adabiyot muhitida yashaganim uchun nima qilaman? Mana o'ng tomonimizda Surxondaryolik yozuvchi shoirlarning rasmi bo'lar edi. Bolta Yoriyev, Bolta Sodiqov, Tesha Saydaliyev, Mamat Qul deylik Azimov, Halovat Iskandarova esimda qolganlar hammasi mana shunday turar edi. Ularning tug'ilgan yillari u paytlar hammasi hozir ko'pchiligi hayot, endi ko'pchilik o'tib ketdi. Bir boshqacha havas bilan qaraganman. Biz ham shunday bo'lar ekanmiz bu deb. Hayotda odam nimani orzu qilsa bo'ladi-da? Aytayapman-ku, mana shu sinf to'liq adabiy portretlar bilan, yozuvchilarning suratlari bilan to'laydi. G'afur G'ulomni rasmi turardi, taqdirni qo'l bilan yaratir, odam g'oyibdan kelajak bo'lsin. Mana shu sinfni hurmati haqqi halol gapirayapman. O'sha so'zlarni 4-5-sinfda yodlaganman. Hammasini rasmi bo'lardi yozuvchilarning. Masalan, Navoiyni qator mana shu yerda qizlar eslaydi. Navoiyni gapi bo'lar edi. Umidim shulki umidingga yetkil degan. Umidingga yetgan degan gap Navoiyda. Shunday talabalikda men sinfda o'qiyotganimizda mana shu gap katta qilib yozib qo'yilgan edi. Mana shu narsalarni bugun men eslayman. Masalan, shu bugun ham shu gaplarni gapirishim mumkin. G'afur G'ulomni eng ulug' gapi qaysi deganda biz mana shu gapni gapiramiz. Anglash qiyin bo'lgan jihatlarda ham borki, odam nimani astoydil orzu qilsa, o'shani o'ziga chaqiradi, tortib oladi deydi. Butun odam tortish qonuni borki, xabaringiz bor. Koinotdan sizga xabar keladi, o'ylagan narsangiz. Men buni ikkinchi marta hayotimda talabaligimda sezganman. Mana shu xuddi mana shularda yozuvchi bo'lsam deb orzu qilganimda, yana bitta astoydil bog'lansang, koinot olam yaratgan egam senga yuborishini sezganman. Milliy teatrda oldida u paytlar Hamza der edi. Hamza teatrida oldin trolleybusda o'tib ketayotganimda trolleybusda ketaman, cho'ntakda pulim bo'lmaydi, ba'zida afishani ko'rar edim. Afishaga yozib qo'yadi Shakespeare yoki O'tkir Hoshimov yoki boshqa dramalarning nomlarini. Muallif yozadi-da, deylik, Said Ahmad Kelinlar qo'zg'oloni deb yozib qo'yardi-da. Men Said Ahmadni o'zimcha Qo'shqandor Qobil deb o'ylardim, pastga kelinlar qo'zg'olandi bu o'zim bo'lar. Yoki Shakespeare'da Qo'shqandor Qobil derimni pastga qirollar deb eslab o'tib ketardim. Shu o'zimni nimamni qo'yardim familiyamni. Juda qattiq qistaydilar, havas qilardim. Men bir kuni buni Yoqub Ahmedov aytib berdim-da. Mana shu yerda qanday havas qilgan bo'lsam, mana shu sinfdan chiqayotganda shoir bo'lay deb. U yoqda o'tayotganda dramaturg bo'lay deb talabaligimda aytib o'tib ketardim. Afishalarni to'liq o'zim nomimda qo'yib, o'zimda spektakllar o'ylab chiqardim-da. Qo'shqandor Qobil, kun ko'rmagan yigitcha deb qo'yardim, yoki kun ko'rmagan odamlar deb. Sarloqa o'shani ko'rardim, o'qib ketardim. Mana astoydil mana shunaqa ekanki, odam bolasi nimani xohlasa, chaqirsa, intilsa bo'ladi deganda. Yaxshi niyat yarim davlat degan narsa, yaxshi niyat qilsang, Alloh beradi degan gap butun kitoblarni asosiy ekan. Nimani niyat qilsang shunga erishasan degan ota bobomizning jaylari falsafasi butun dunyoni ushlab turganligini sezasan. Mana shu sinfxona o'rgatgan menga ko'p narsalarni, hayotni, odamlarni, o'qishni kitob ichida o'sdik. Haqiqatdan ham kitob ichida. Aytayapman-ku, to'liq adabiy jarayon kechardi mana shu yerda. Safarda Sopa Qurbonyozova, xola ham deyman. Qishloqda hamma bir-biriga qarindosh-ku. Birinchi sinfda bizlarni kutib olib, bizni kutib olib, bizga birinchi shu alifbo saboq bergan, yozishni, chizishni to 4-chi sinfgacha u paytlar 4 yil o'qitardi. 4-chi sinfgacha bizga dars berib, hamma fanlardan o'qitgan ustozimiz, opamiz, onamiz. Qo'shqardan ilk bor maktabga kelgan paytlarida juda bir nozik
bir nimjon bolaga o'xshab ko'rinardi. Men uni juda kichkinaligi uchun birinchi partaga o'tirgizib qo'yardim. Lekin juda qobiliyatli, juda tanlarga berilgan o'qish yozishlarni ala darajada bajarib, tinchgina o'tirardi. Qo'shqarlarni tanaffuslarda ham, dars paytlarida ham biron marta men tinmaslik qilib birovni turtib yoki bo'lmasa biron gap otayotganini hech bilmasdim. Faqat yozish, o'qish mana shu bilan shug'ullanardi. Sinfimizda endi hamma o'quvchi bir tekstda o'qimardi. U vaqtlarda yaxshi o'qimaydigan, yozishlarni yaxshi bilmaydigan o'g'il-qizlar bor edi. Men almashtirib shu bolalarni doim Qo'shqarjonning oldiga almashtirib o'tirgizib qo'yardim. Shuni yozishdan o'rganasan, o'qishlardan o'rganasizlar deb bilmaydigan, yaxshi bilmaydigan bolalarni bir Qo'shqarjonning oldiga o'tirgizib qo'yardim. Shunda Qo'shqar shu yaxshi o'zlashtirilmagan bolalarga o'zini o'rganganlarini o'rgatar edi. Men Qo'shqarjonni azim degan o'qasini ham o'qitganman. U bolalikdan o'ta sho'x. Agar bolalarga bir marta vazifa beradigan bo'lsam, azimga 3-4 marta vazifa bersam, birinchi o'rinda bajarib, yana tinmaslikni bajarib boshlar edi. Lekin Qo'shqarjonda unday voqealar bo'lmagan. Men bu boladan doim faxrlanib yuraman hozirgacha. Shu o'qitgan o'quvchilarim mana shu darajaga yetganiga Allohga ming martaba shukronalar aytaman. Qo'chqar Norqobil bizni ukamiz ham o'quvchimiz. Adabiyotning bir yo'li uchta janrida ham barkamol ijod qilib elga tanilgan kitobxonlar, muxlislar orttirgan yozuvchi. Urushning dahshatini juda yorqin ochgani uchun ham O'zbekiston xalq yozuvchisi Shukurxol Mirzayev o'zining Quyoshni kim uyg'otadi nomli Qo'chqarning kitobiga so'z boshida istirob degan bir so'z bosh yozdiki, shu istirobning o'zi bir juda bir katta asarda. Qo'chqar sinfdoshimiz bilan 1-sinfdan to 10-sinfgacha birga o'qiganmiz. Bilmaganlarimizni o'rgatgan. Shu Qo'chqar Norqobilovni ustozday ko'rganmiz, hurmatini qilganmiz. Biz 6 soat, 4 soat o'qiganmiz. Keyin shu Qo'chqar Norqobilov darsdan keyin qolasizlar degan. Biz shu Qo'chqar Norqobilovda gapini olib, o'tirib, shu o'g'il bolalar, qiz bolalar o'tirishib, keyin bizga aytgan har kuni bu yoshligidan she'rga qiziqardi. Keyin bizga mustaqil o'zlaring to'qib, bir-bir ko'plikdan she'r otlab kenglar derdi. Biz darslarimizni qilar edikda, keyin shu sindoshimizni shoirni gapini olib, bir-bir ko'plik, bilganimizcha ikki ko'plikdan she'r yozib o'zimizcha to'qib kelardik. Keyin biz 7-ta qiz bola bo'lganmiz sinfda. 20-ta o'g'il bola bo'lganmizda. Keyin shu 4-sinfimizda Qo'chqar Norqobil bizga she'r atab yozgan. Sharqning 7 go'zali degan she'r yozganda, bu chiroyli bir she'r chiqqanda, "Taki ochilur bog'lardagi gul, gar sayr etganda suluv ruzi gul. G'azallar bitadi tunlari bedor, beqiyoq husniga ismi gulbahor. Shirin so'z muloyim kamtarlik odat, faxrla aytamiz bu mu oysaat. Adob axloqila doim lab, gar suhbat qilsangiz nozik milihol. Chaqqanlik epchillik deyilsa albat, quvonib so'zlaymiz anarxal sharbat" degan. Meni endi anarxal sharbat deganda men sharbat ismim, anarxal bu kishini ismi. Biz shunday chaqqan bo'lganmiz, velosipedlar shunday minib ketib yurganmiz. O'g'il boladay bitta sport bo'yicha birinchi o'rinda yurar edik-da. Doimo bizda lenika degan narsa bo'lar edi, shu yerda lenikalar o'tar edi qator bo'lib. Men qiziqarli bo'lgani mana shu archani osilib suratlarga tushganman. Juda ko'p mana shu archani hozir eslab xayolimga bir narsa kelib ketdi. O'sha o'yin qaroq do'stlarimizdan biri, men esimda bor, nimadir bo'lib mana shuni sindirib kesaman
degan bir nimalarga borgan paytlari bo'lganda, shunda biz chiqib bolalar bilan bizdan bir sinf kichkina bola edi bu. Shuni biz saqlab qolishga harakat qilganmiz. O'zimizcha bolalikda hali juda bir qiziq narsalar bo'lar ekan. Nimadir bo'lganda shu yerda. Mana bu yerda bitta archa kesilgan edi. Mana shu archa ham shunga to'g'ri kelib edi. Eslay olamanmi? Esimda qolgan. Mana shuni kesmaysan deb. Endi yashil boyliklarning soqchilari degan bir tekst bor edi. İkinci, üçüncü biz sınıfta okuş kitabı da var idi. Oşanı okuyken de ki isim de okuyken de ki ben 4. 5. sınıfta bu etken okuya. Oşaları da ayıtı verip şunu saklap koyganımızda donulamız etken. Ne madir bugün elde şunu şu buyurdan arık tartıp kese etken bugün. Yaş kentte bir adam bilen ayıtmayı mansumlarını. İkin alıge bizden kişkene balılar. Şunu da kelip biz sınıfdaşlar saklap koyganımız. Ben bir tanır sana öyleyim ben bana şu toba qildim deydi. Odam bolalikda nimani saqlab, nimanidir ko'ngliga o'tirib qolsa, o'sha narsa bir kuni qo'zg'alar ekanda og'riqqa o'xshab. Hali keksalar aytadi-yu, yoshligingda qachon bir sariq kasal bo'lganmisan, yo nimadir bo'lgan bo'lsang, 40 dan o'tgandan keyin o'sha qaytalaydi yoki qo'zg'aydi. O'sha ko'ngliga o'tirgan, ko'ngliga og'riq solgan o'sha mana archani daraxtni kesmasdi, saqlab qolish degan bir tushuncha o'sha paytda. Mana yaqindagina 4-5 yil oldin men shu bitta dramamga ehtimol turtki bo'lgandir deyman. Zamindan olis ketma degan dramam bor. O'shanda daraxtni kesayotganda daraxt ham gapiradi, daraxtda ham tili bor, daraxt ham odamlarning gapini tushunadi deyiladi-da. Biz shu gaplarni men ishonasizmi? Bolaligimda haligi odamga tushuntirganmiz-da. Daraxtda yashil boyliklarning soqchilari degan tekstdan o'qib chiqib, daraxt ham gapiradi, daraxt kesish mumkin emas degan gaplar. Mana shu archa meni nimam bilan tirik qolgandek bo'ladi. Mana shu archa ham bizlardan keyin ham yashaydi-da. Qo'shqor aka, mana ko'rsatuv davomida siz katta bo'lgan qishloqda, siz katta bo'lgan adirliklar bilan tanishib, daryo ortidagi yig'i ham, zamindan olis ketma ham, qor qo'ynidagi lola ham bekorga yozilmaganligi guvoh bo'ldim. Umuman mana shu yerlar sizga kuch bergan ekan va haligacha shu yerlar va bolaligingiz xotiralaringiz sizga ilhom bag'ishlar ekan. Umuman uyga qaytish sizga nimadir berdimi? Yo nimadirni yangiladimi ruhiyatingizda, xayolingizda, hayotingizda? Men avvalam bor sizlarga katta rahmat aytaman. Meni ko'nglimga shunaqa gapingiz urilgan joyi dadangiz bilan onangizni ko'rib kelamiz degan gapingiz juda meni boshqacha bo'lib ketdim-da. Bolalik, yoshlik, o'smirlik kechgan o'sha qir adirlarni borib ko'rdik-da. Qaytadan o'sha dunyoga birinchi o'rinda yana qaytadan tushganday bo'ldim-da. Men kelar ekanman, uyga kelar ekanman, to'g'ri qaytib ketar ekanman. Mana nechi 20 yil 30 yildan beri faqat uyga kelaman, bitta yarimtani ko'raman va yana vaqtingiz bo'ladi, ishga qaytib ketaman. Toshkentga ishga hayot endi o'zingiz bilasiz-ku. Endi men siz bilan bolalik ko'chalariga kirib chiqib, qaytadan bola bo'lganday bo'ldim. Bu xalqni menga rizq bergan, bu tuproqni menga ilm bergan, ana adabiy ilm bergan bu xalq aslida menga shu mo'minqil odamlarini, oltinsoy odamlarini yana yuragini boshqatdan kashf qildim. Doim xalqing bilan birga bo'l, elingni ichida birga yur, to'y marakasida, yaxshi yomon kunlarida, azasida birga bo'l degan bobolarni gapini tagida hikmatni yana bir qara bo'ldim. Ko'zingiz ko'rdiz, qancha odamlar uyga keldi. Va siz menga ko'p narsalarni mana shu ko'rsatuv orqali kirib, borib, ko'rib
Şu kursatı orkalı başka bir özümü büyüğü var hayatlarımı kaytken deyip oldum. Şu ota havlu, ona uyga gelip, ota onamını görüp, dostlarımını görüp, uşa kışlağını, köçelerini görüp, yine de bir küçüğen deyip oldum. Seni adam kıyan, seni uzaklarga yubargan, senge üşengen ota havlunu, hikmeti dasturxondagi nonday aziz ekanligini bildim. Rizqing bo'lsa qaytib borasan deydi-ku, rizqing bo'lsa dasturxondagi nonni yeysan deydi. Lekin men o'sha ota hovli menga kuch berib turgan, meni energiyam, meni quvvatim qayerda desa, men o'sha o'zimni ota-onam katta qilgan, men tug'ilib o'sgan, kindik qonim to'kilgan o'sha hovli bo'lsa, o'sha hovli butun bir yaşırınca kayırdandır menge kuşu varıp durgen deyip oldu. Toşkende bu sizden burası. Şu şu his kıldım. Ben endi bugünden başla yüreğimde bir şuna kadar bir hissiyatlar aldım. Şuna kadar bir düşünceler var ya hazır bana şu düşüncelerin oranını dolu ışancı hasıl kıldım. Üy, vatan, astana, yigitini ya ki harkanda insanını kollap, kuvatlap duradigen bir hana yakınlığını bildim. Tog'larda tong otdi, shu'la rang tutroq. Osmon cho'qqilarga bog'langan yelkan, yer yuzida qancha yurtlar bor, biroq baridan barvaqtroq uyg'onar ulkam. Quyoshni qumg'onda qaynatgan cho'pon, piyolasi ichra suzib yurar oy, egniga bulutdan ilarkan chopon, bobo tog' mehmonga uzatadi choy. Baxmal adırlarda tünde tin ol kel, kol çozsan yıldızlar seneki turfa, bahar belançagin oynatadı yel, kırlar balış bular lalazar kurpa. Bağları başıda taşmışlı dünya, bağlardan bal terer zerre yoktur kek, tanını karşı alar rız tutup goya, tınıp tınçmagan bir minnet uzbek. Dünya, kengligingdan urguldim, kezdim, goha kulgum qistar qilgan ishimga, tatil tugamasdan sog'ishni sezdim, xorijda qishlog'im kirdi tushimga, sotmadim shon-shuhrat izlab vijdonni, noni tuz hurmati zaminga qasam, mendan xafa bo'lmang O'zbekistonni, hammangizdan ko'proq sevaman desam.